Assalomu alaykum, Katyolus kanali hurmatli tomoshabinlari. Navbatdagi uchirdi katyollarimizni dastlabki yoqqa berishni boshladik. Bu videoni qilishdan maqsad bizda 45 ta katyolga zagaz bor. Hamma zagaz berganlar telefon qilib shoshiltiryapti. Shuning uchun mana katyollar yetib boryapti o'z xonadonlariga, shu zagazlariga. Shu videoni qilishdan maqsad mana yetib boryapti deb dokazatorlar bilan qilyapmiz. Videoni kuzatishdan oldin albatta like bosing, men kanalda mehmonlar, albatta bildirim tugmasini bosib qo'ying. Bugungi safarimiz Namangan viloyatiga hozir video davomida qanaqa xonadonlarga borayotganini va narxigacha hammasini ko'rsatib boramiz. Mana 30 kvadratli katyolimizni tushirdik. Hop, 250 kvadratli xonadonga 30 kilo ko'mir oladi, 12 soat 15 soat yonadi. Narxi dastavka bilan 7,5 million so'm bo'ldi. Uchlik listda bo'lgan, hozir xonadonni ham sizlarga ko'rsatib qo'yaman. Mana shu xonadonga xudo xolasa ustanovka bo'ladi. Sistemalari tayyor, faqat katyol ustanovka qilinsa bo'ldi. 250 kvadratli xonadon. Xohlasa ishlatib, santexnik akamizdan ham iltimos qilamiz, bir video rolik qilib berishadi. Endi qolgan katyollarimiz bet Namangan viloyatini Mingbuloq tumani. Qolgan katyollarimiz Uychi tumani va Uchqo'rg'on tumanlariga Namangan viloyatini. Ikkinchi 30 kvadratli katyolimiz mana Andijon viloyati Baliqchi tumanining Qarg'alar mahallasiga mana yetkazib berdik. Hamma katyolimiz Namangan viloyatiga do'lim, bu Baliqchi tumaniga ekan. Namanganda bir burchakda Andijonda tumani bor ekan, Baliqchi tumani. Mana shu 300 kvadratli xonadonga xudo xolasa ustanovka bo'ladi. Sistemalari tayyor bo'lsa ekan, sistemalarni ko'rsatayling desa, xudo xolasa 10 kunda sistemani tayyor qilishib, mana bitkazishadi shu xonadonga. Bu 30 kvadratli katyolimiz ham 7,5 million so'mga dastavka qilib berildi. Turmetr teplomenlik, eshiklari ham suv, 30 kilo ko'mir oladi. Polni uchli rossiyski garyachi listdan tayyor bo'lgan dimoxotimiz 130 lik. Zakazga qarab 3 faza tok bor ekan, 3ta tentli qilib berdik mana. Narxi 7,5 million so'm dastavka bilan. Endi qolgan katyollarimiz ham Namangan viloyati 3 tumaniga dastavka qilib bersak, 2ta 10 kvadratli katyolimiz mana mashinada qoldi. Xudo xolasa bularni ham mana shu 3 tumaniga mana 2ta 10 kvadratlik bir xil Hasan Husan katyollarimizni dastavka qilib beramiz hozir. Mana 3-chi katyol 10 kvadratlik katyolimiz mana Namangan viloyati Uchqo'rg'on tumaniga olib kelib berdik. Bugun kundagi 3-chi katyolimiz, yana bitta 10 kvadratligimiz Namangan viloyati 3 tumaniga. Bu mana shu 100 kvadrat mana shu xonadonga ustanovka bo'ladi, sistemalar tayyor. 5 ta radiator bormi-ki? Aka, to'g'risini aytdik, katyol zakaz qildingiz, necha kunda yetib keldi? Soatda. Ha? Soat. Yo, kecha zakaz qildingiz? Lekin uzoqdan o'xshatib qoldim, tez keldi. Xullas, odamlar bir oylab kutayotgan bor, o'chirib bitta ish bo'lib qoldi, xullas. Xo'p, 3 tumaniga nasib qilmayapti, bu ikkala katyolimiz 3 tumaniga edi. Mana bittasini egalari kutyapti. Ba'zi bir sabablarga ko'ra 3 tumanida klientimizga zakaz qilmadi bu katyolimiz va akamiz kecha zakaz beruvdilar, yozib qo'ydik. Akamizga nasib qildilar bu katyol. Mana bir kunda yetib keldi. Shu xonadonga xudo xolasa ustanovka bo'ladi. Endi uchida akamiz telefonni ko'tarmadilar. Endi u akaga boshqa katyol olib kelib beramiz. Xo'p, narxi 6 million 200 ming so'm bo'ldi dastavka bilan. Bunaqasi bo'lmagan aka, bir kunda yetkazib berdik. Endi buni Namangan 3 tumaniga yetkazib bersak bo'ldi. Aka, hamma yo'g'ini tushuntirib qo'yaman. Mana 2 metr teplomenligi bor. Ko'mirni sifatiga qarab, mana shu yerda tozalab turasiz. Bunkerga 30 kilo ko'mir olasiz. Mana shu tepadan yonuvchi verxniy galina katyolimiz. Mana shu yerdan ko'mir solasiz, uni razvedkaga suqasiz. Ko'mir tepasiga o't yoqib aka, gradusini qo'yasiz, bo'ldi, padachi ulanadi, обратно ulanadi. Mekka xonadoningiz necha kvadratli tok ko'tarsa, tent o'rnatib olasiz. Qo'yganini xudo xolasa telefonda o'rgatamiz. Mana oxirgi 4-chi 10 kvadratli ko'mir katyolimiz mana Namangan viloyati 3 tumaniga olib kelib berdi. Akalarimiz zakaz qilishgan. Xudo xolasa 6 million 200 mingga dastavkasi bilan qilib berdik. Ishlatishni bilasiz o'zi? Ha? Ko'rganmisiz ishlatishni?
Mana shu 100 kvadratli xonadonga baholasi ustunlikka bo'ladi. Kimga shuna kategoriya kerak bo'lsa, pastdagi raqamlarga bemalol murojaat qilaverasizlar. Maksimal 20 sotik va 3000 kvadrat xonadon va zdaniyalarga ko'mirli kategoriyalar ishlab chiqaramiz. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Farg'ona shahar. Dastlabki uyimiz mutlaqo tekin, 12 viloyatga tekin garantiyasi bilan yetkazib beramiz. Mana endi uyga qaytamiz. Oxirgi kategoriyamiz videodagi like bosib turing, kanalda mehmonlar, albatta barchasiga bosim bosib turing.